Shavkat Miromonovich firibgar Ikrom Ramziddin Bahromovich mandan hozir 28 ming AQSh dollari va yana sudda chiqarilgan 80 million so'm qarz. O'sha pullarimni undirishda amaliy yordam berishingizni hamda uni hozir men umuman kutishga bo'lib berishga hozir undan menga oylik ish maoshidan 600 ming so'm o'tyapti xolos. Vaholanki men 300 dollar ijarada turibman. Uni sharofati bilan sizdan iltimos mana shu pullarni undirib bersangiz, berishda yordam bersangiz, sizni bir og'iz gapingiz yetarli. Bu Ikrom Ramziddinni 600 ming berib borishida men uni bilmayman, necha yillar davomida olaman, lekin bungacha kutishi umuman imkoni ham yo'q. Chunki o'zi mana shu yilgacha 2016-yilda bergan bo'lsam, mana hozir necha yil bo'ldi qariyb o'shancha yil davomida men ijaraga turib kelyapman. Vaholanki bu pullarni ham Ikrom Ramziddin menga berishi kerak o'zi, pullarimni qaytarmagani uchun. Shuning uchun sizdan iltimos, fuqaro sifatida, qolaversa 24 yil o'qituvchilik faoliyatida ishlaganman. O'qituvchilarning hurmatini juda ham qadrlaysiz bilaman. Yordamingizni aytasiz degan umid. Muallimni, o'qituvchini, murabbiyni agar biz obro'yini jamiyatimizda eng yuqori cho'qqiga chiqarmasak ekan biz mana yoshligimizda biz yo'ldan 5 metr nayraqa chiqib salom berardik muallimimizga. Hozir shunaqa bormi? Nima o'zgardi? Zamon tezlashdi, kompyuter kirdi, lekin bizni o'zligimizni, urf-odatimizni tiklashimiz kerak-ku. Nimaga shuni ma'naviyatchilar borib aytmaydi? Ey, ustozga e'tibor qilinglar, bitta ota-onaga borib, bolang oqsoqollarga salom berishni ham bilmas ekan deb aytmaymiz. Nima bilan shug'ullanyapmiz? Assalomu alaykum. Men Toshkent shahri Yunusobod tumanida yashayman. Tosh va Nasiba Rajabovna 1975-yil 12-martda tug'ilganman. Mani murojaatimdan maqsad 2016-yilda firibgarlikka uchradim. Bu firibgarlikka uchrashimga sabab Muqimiy teatrini avvalgi direktori Ikrom Ramziddin Bahromovich. Bu odam menga uy olib bermoqchi edi. Bu odamni o'zi avval tanimaganman, lekin qudasi orqali tanishganmiz. Qudalari Mirsayid aka Fozilov, o'shalar tanishtirganlar. Men Mirsayid akadan so'ragandim, Qibray tumanidan sal arzonroq, bolalarim voyaga yetib qoldi, katta bo'lib qoldi, sal arzonroq, o'zimni kuchim yetishiga sal mo'ljal qilib uy qidirib, ana qilsanglar, endi tanishlar orqali topilardi hozirgi mana bu qurilayotgan uylar yoki boshlang'ich to'lov vaqtida bo'lmagan. O'shaning uchun kimdir maklerlar orqali, kimdir bozorga chiqib yoki o'zi axtarib olardi. Mana endi Mirsaidaga juda ham yaxshi odam bo'lganligilari uchun billashlab, salom aligimiz bo'lgani uchun ulardan so'ragandim. Bir kun keldilar, mana qudam uy sotyapti. Xohlasang uy olish maqsading bo'lsa, o'shani ol, Yunusobod tumanida, как раз o'zing tumaningda dedilar. Arzonroq berarkan, zaruriyati bor ekan odamni. Qanaqadir mebel zavodi mana nimadir ochmoqchi bo'lgan. Xullas, o'sha uyini arzonroq sotmoqchi bo'lgan. Biz dogovor qildik ular bilan uyga. Keyin boshlang'ich ozgina pul berilishim kerak bo'lib qoldi. U qanaqadir ishlarni naq qilish kerak, lekin uy hisobiga yozib, tilxatlar orqali oldi-berdi qildik. Endi uy pullari kelganda to'liq to'lov qilishim kerak bo'lganda davlat notariusiga borib uyni to'lovini qilishimiz kerak edi. Muqimiy nomidagi 8-chi Yakkasaroy tumanida joylashgan notariusda pul oldi berdilar bo'ldi. Uni Yunusobod tumanida hovli faqatgina rasmlarini menga ko'rsatdilar. U rasmlarni men sudga ham
taqdim etganman. Keyin u hovli qanaqadir o'xshamadi, o'g'lim qo'l qo'ymadi, ming xil bahonalar bilan qo'yavering. Keyin bu hovli umuman sotilmaydigan bo'ldi. Lekin hozirda o'zi yashab turgan Yunusobod tumani 25-kvartal 42-xonadon 13-dom o'sha uyi bu hovlini o'rniga menga o'tkazib bermoqchi bo'ldi. Ular 30 ming AQSh dollari degandi uylarini, azgina mani sharoitimga kelib chiqib, mayli, unga ham zarur bo'lgani uchun 28700 ga biz kelishdik uyi narxini. Hamda o'sha uyi menga hatlab bermoqchi bo'ldilar, notariusga bog'liq pul oldi berdilar bo'ldi. Hovli o'rniga endi bu uy menga berilishi kerak edi. Pul oldi berdilar bo'ldi, lekin hech qanaqasiga menga u uy o'tmadi. Pullarni oldi-yu, ularni oldi-yu, lekin uyni bo'shatib berishdan hech qanaqa nima bo'lmadi. Bir hafta o'tibdi, lekin biz oldiga bordik, video yozuvlari ham bor. Borganimizda aka, bu yoq qanday bo'ldi, qachon bo'shatasiz degan vajlarni keltirib, uni oldiga borib so'rab borganimizda yoki pulimizni qaytaring. Yo'q, men uyni bo'shatib beraman, bir haftada uy bo'shaydi. Bir hafta o'tdi, yo'q. Savol. Siz uyga kirmasdan turib pulini berib bo'lgansiz. Men o'zi aytib o'tganimdek, boshqa uyga bergandim. Bu hozir o'zi yashab turgan uyni menga bermoqchi bo'ldi-da, endi o'rniga o'rin. Unga o'g'illari qo'l qo'ymadi. Xullas, u uy o'xshamadi menga. Berilishi kerak bo'lgan uy. Keyin bu o'zi yashab turgan uyi bo'yicha pul oldi berdi bo'ldi, men o'yladim, rostdan bo'shatib beradi. Men o'sha uyga kiraman. Endi bir narsa qilsangiz, yaxshi niyat bilan qilasiz-ku, menda umuman buni meni aldaydi, firibgarlik qiladi, u narsalar bo'lmaganda xayolimda. Uni ustiga yana qudasi bilan baravar yurimmanda, o'sha meni tanishtirgan, menga uy olishda yordam bermoqchi bo'lgan Ikrom Ramzdinga tegishli o'zini qudasi bo'lgan o'sha Mirsaid aka Fozilov men bilan qayerga borsam baravar yuribdi. Yo'q, beriladi, beriladi. To'g'risi bu odamni unchalik tanimaganim uchun, lekin Mirsaid akaga juda ham ishongandim. Qayerda ishladilar Mirsaid aka? Mirsaid aka qurilish energetika sohasi bo'yicha qurilishlarda, Toshkent shahri bo'yicha. Boshliqmi, lavozim qanday lavozim? Energetik nima deydi? Svetlar bo'yicha javob beradigan shaxsda, masalan, parklarni qurgan, juda ham yaxshi tanimaydi. O'sha mahalda siz tanishtirishdan oldin aldamasligiga kafolat berganmidi Mirsaid aka? Ha, Mirsaid aka to'liq kafolat bergandilar. Men borman, oraga hech qanaqa nima qilmasangiz ham, shubha qilmasangiz ham bo'ladi. Pul oldi berdi bo'lganda ham Mirsaid aka yoningizdami? O'sha yemin guvoh bo'lgan. 28 ming dollar sanab bergansiz qo'lingizda. O'g'illari guvoh bo'ldi. Notariusdan bormi? Notariusda o'g'illari borib bizga guvoh bo'lib turdi. Chunki men so'radim, Mirsaid aka o'sha paytda ishga ana qilinglarda, o'g'illari borib haqiqatdan guvohlikka ham o'g'illari ham meni avvalgi uyimni egasi G'ofurov, Sherzod aka G'ofurov, Sherzod ular ham guvohlar asosida bo'lgan, tim bo'li notariusda berilgan, mana nima qilganim yo'qda. Ular o'g'illari asosida bo'ldi, lekin hamma har bir qilgan ishimizdan Fozilov Mirsaid aka xabardor. Da sudlarda ham har birida chaqirganman. Men o'zlari boshqosh bo'lishini so'raganmanda. Xullas kelam, bu uy 1 oy o'tdi, 1 hafta o'tdi, 1 oy o'tdi, yo'q, ming xil bahonalar boshlandida. Biz bordik, ish joyiga bordim. U to'g'risi, hattoki o'sha o'zini qudasi bo'lgan Fozilov Mirsaid akaga ham men kabinga ishlayman deb tanishtirgan, o'zini aytadiki, shu paytgacha Mirsaid akada mana kabinga haqiqatdan ishlaydi bu odam deb o'ylardim. Vaholanki pulimni so'rashga borgan davrda menga endi top bering, billa boraylik. Odam ko'rinmay boshladi-da o'zi. Faqat telefon olaydilar xolos. Telefonlarga javob berardilar. Keyin telefonlarga javob berardi. Faqat telefonlarga javob berardi, telefon orqali bog'lanadigan bo'lib qoldik. O'zini xuddi kasal odamdek, mazalari bo'lmayotgandek, siqilayotgandek tutdilar. Banisaga yotgandi, mana banisadan chiqaman, pullaringni beraman, bu uyimni ham xotinim norozi, u norozi bo'lsa nega bunaqa sotishga, anaqaga nega aldayapsiz meni degan savollar bo'ldi. Xullas, xo'p, sizga o'sha uyni уже sotmasligini aytdi, pulingizni qaytarib beraman dedi. Qancha vaqtdan keyin pulingizni olgandan keyin?
Bir oy müddət verin, pullarınız to'liq qaytarib beraman. Yo'q, siz misol 2013-yil harakat qilgansiz, to'g'rimi? 2016-yilda. 2016-yilda qaysi oyda pul bergansiz? Yanvar oyida. Yanvar oyida pul berdingiz, qaysi oyda uje bu kelishuvchilar sizga bir oy davomida uje pulni qaytarib beraman, sotmaydigan bo'ldim deb sizga uje. Yo'q, bitta pul qaytarilishi kerak emas edi. Uy menga berilishi kerak edi. Keyin bahonalardan o'zini tutishidan qanaqadir o'sha uyni ham bermoqchi bo'lmadi. Ikkinchi hozir va'da berilgan uydi ham. Keyin u qudalari ular qiz bergan, quda ular. Ular ham borib o'ylariga u bilan gaplashib, hamma qarindoshlarni yig'ib, birga o'tirib gaplashishgan. Sizning muammoingiz bo'yicha. Mening muammom bo'yicha endi orada ular ham bor-ku. Ular orqali men ular bilan nima qilyapman-ku? Oldi-berdi qilyapman. Keyin ham u odamni topib bergan ham menga Mirsayt aka. Keyin uylariga bordim bugun, gaplashdim. Haqiqatan mazalari yo'q, banisaga yotibdi. Mirsayt aka. U nimani? Yaxshi bo'lsin, u aldaydigan odam emas. Juda hurmatga sazovor. Biz mehmonga kelganda u biz unga choy tutamiz qo'limiz bilan degan gaplar bo'ldi. Keyin xullas kelam bo'lmasa banisada bo'lsa, o'zbekchilikda yuring ko'rib kelaylik dedim-da endi. Ham pullarimni olishim kerak, ham bir xol-xol so'ramoqchi bo'ldim. Haqiqatan banisaga bordik. 17-chi Yunusobod 17-chi shifoxonada yotgan ekanlar, banisa kiyimida chiqdilar oldimizga. Keyin bo'ldi, men chiqaman, hamma pullarni qaytaradigan bo'ldim. Uydagilar bilan sal endi banisaga yotgan odamdan nima deysiz? Demak, kelishmovchilik bo'libdi-da, buni ahvoli yomon bo'lib qopti. O'shaning uchun pulni hozir anaq qilgan, qaytargani ma'qulroq, mayli, meni pulim anaq qilsa ham, qaytsa ham, bor ko'rib keldim. Keyin uyga keldik, nima bilan bordik? Gapporov bilan bordik, o'sha guvoh bo'lgan odam bilan. Billa bordik. Keyin Mirsaytga aytdilar, men uni muqimi teatrni oldida ko'rdim dedilar. Yo'q, banisaga yotibdi dedim men. Ko'rgani bordim deganda. Keyindilar, men chiqib ketayotib, uyiga keldi qarindoshlar. Ko'rgani borgandan keyin uyiga keldi. Banisaga yotgan odam qanaqa qilib uyiga boradi? Keyin bizda shubha paydo bo'ldi yana. Endi baribir pul berganmiz. Battarroq shubhaga borasiz-da baribir, xohlasangiz yo'q. Keyin banisaga yana qaytib bordik biz ertasiga. Ertasiga borsam hech qanaqa koronavirusni davolanmaydi banisaga. Doktor Shahodat opa, adashmasam, onlarga kirdim men. Opa dedim, mana shunaqa bemoringiz kerak edi. Biz notarius uy oldi berdi qilayotgan paytimizda kasal bo'lib qoldilar. O'shalarni ko'rishga keldim, lekin topa olmayapman. Shu kasallik daftaringizdan topib bersangiz dedim. Kasallik varaqani ko'rdilar. Hech qanaqa yo'q. Avval zam direktorlarni chaqirdilar. Hech qanaqa koronavirusimiz bizda kasal yo'q dedilar. Keyin bo'pti, o'ting kasallik varaqani ham ko'ringlar dedilar. Men o'shiga nazokat adashmasam, o'sha xotin menga to'liq ko'rsatib berdilar daftarni. Mana bizda koronavirusimiz hech qanaqa davolanishda emas. Keyin nima qildingiz? Qayerga bordingiz? Keyin rahmat aytdim, chiqib ketdim. Sirozi o'zlarining uylariga bordim, primoy o'sha yerdan. Bordim, yo'q, banisaga turib oldilar, xotin, bola chaqalari. Sayfuddin degan o'g'illari bor. Banisa, men banisadan kelyapman, aldab nima qilasizlar meni? Lichini o'metgan bo'lsalar, nega bunaqa shubhali harakatlar qilyaptilar? Men tushunmayman dedim. Keyin xullas kalom banisaga yotmagani aniq bo'ldi. Men aytdim, hamma daftarni ham tekshirdik, glavrachga ham kirib chiqdim. Hech qanaqa anaqa emas. Beradigan bo'lsalar aytsinlar, bo'lmasa men murojaat qilaman. Keyin Ikrom Ramzim bilan chaqirdilar, telefon qildilar xotinlari, uchrashdim. Uchrashganimda menga shunaqangi yig'lagidek bo'lib aytdilar, men mana shunaqa yomon situatsiyaga tushib qoldim. Siz ayol kishisiz, meni ozgina tushuning, siz bilan qarindosh bo'lib qolamiz, yaxshi bo'lib ketamiz, xudo xohlasa. Ish qilib yana ham men rahmim keltirdi-da, ozgina muddat bering, men sizga pulni to'g'rilab beraman. Simon zavodiga pul tikuvdim, men bankrot bo'ldim, yiqilib tushdim o'zimni anaqamdan, ish joyimdan. Xullas, ming xil anaqalar bilan, mayli qancha muddat beray aka dedim, qachon, menga bitta chisloni ayting, o'sha chisloga beraman deb dedim, ungacha men sizni bezovta qilmayman. Men yuragim og'riyapti, unaqa bunaqa deb anaqa qildilar. Ming xil bahona qildilar, men ularga ishondim. 3 oy vaqt berdik. 3 oy vaqt ichida mani pullarimni qaytarishlari kerak edi. Hech qanaqa pulni qaytarmadilar ham. Yana o'sha 3 oy muddatam o'tdi, men sabr qildim.
yana 5 oy muddat o'tdi, yana sabr qildim. Ming xil bahonalar aytibdi, har birida rahmingiz keladigan, bansaga yotib oladilar. Keyin xullas kelam, umuman pul berishdan unaqa yo'q. Ularda ko'rdim. Qudalari ham oldiga borib, orada nabarot Mirsaytaga bansaga yotib chiqdilar, yurak bilan. Endi mana bunaqa bo'ldi. Mani o'zimga necha marta skori keldi-da, O'zbekistonda qo'shnilarim biladi. Mani yaxshi tanigan anaqalarim hammasidan xabardor. O'zim menga skori domoldi, unaqsa nasibaga keldimi deydigan bo'lib qolishdi. Bir kunda 2 marta ham skori chaqirgan kunimiz bo'ldi. Endi to'g'ri, kichkina summa emas. Umrimiz davomida qiynalib yiqqanmiz baribir. Bu narsa oson emas. Xullas bermaydigan bo'ldi. Keyin ugrajat qilishga, do'qurishga, rasa nima, haqoratlashga o'tib oldilar. Qarasam, umuman pul bermaydigan. Keyin aytdim, prokuraturaga murojaat qilaman men dedim. Boshqa imkonim yo'q dedim. Keyin agar prokuraturaga bersang meni, dedilar, Mirsaytaga ham guvoh, o'sha qudalar o'lgunimcha ham bu pulni ola olmaysan dedilar. Qatta aytdi bu gapni. Mani Yunusobod Bodomzorda yo'l narigi tarafida, Rovda tarafda emas, Rovdan narigi tarafida qo'shniman guvoh bunga. O'sha qo'shnim sudga shunaqangi gaplarni gapirib berdi. O'sha tan olmagan gaplarni bo'yin olardi-da sudgacha bo'lgandan keyin ishimiz. Chilonzor prokuraturasida ish ochildi. Prokurorga kirib, bu ayol mashinnik, hech qanaqa pul olganim yo'q, men tinch qo'ymayapti degan ekan, men prokuror alam qildiki, insonni bilish uchun prokurorga ham o'sha gapni aytdimmi? Komilov prokuror edi o'shanda. Shunda onlarga 2 kun meni qabul qilmadilar-da. Mashinalarni oldiga chiqib oldim pastda. Men aytdim, meni bir eshitasizmi siz dedim. Mana fuqaroman, uni eshitibsiz-ku dedim. Uni gap bilan hozir menga jahl qilib yuribsiz, ish ochmoqchi emassiz dedim. Meni eshitasizmi dedim. Xonaga kiring, xonaga kirib bordim. Aka dedim, meni bilishingiz uchun dedim. Siz bulardan eshitishingiz shart emas meni dedim. Bitta sizga siz dedim, bulardan eshitish shart emas dedim. Meni bilishingiz uchun mahallamga bir marta telefon qiling dedim. Meni qanaqaligimni, kimligimni deb mahalla aytib beradi sizga dedim. Nega birovni gapiga ishonasiz? Sozini nima uchun men shunchalik sarson qilasiz dedim. Keyin ular bitta qaradilar-da meni yuzimga. Olib keling delasin dedilar yordamchilariga. To'g'ri gap ham o'shada. Meni bilishim uchun nima uchun u advokatiga yoki mashinnik odamga ishonishlari kerak-da? Yo'q, alam qildim o'sha joyga, o'sha gapni aytdim. Bitta mahallamga telefon qiling. Agar mana shu paytgacha birovga yomonlik qilgan bo'lsam dedim. 24 yil mana o'qituvchi bo'lib ishladim, mahallam biladi, hurmatim bor, Xudoga shukr. O'shalarga ana qiling dedim. O'sha gapim ta'sir qilib ketdimi ularga? Rezolyutsiya qo'yib berdilar. Sudga chiqsin. Ish qilib tepasiga nima yozdilar? O'sha kun sudga olib bordim, topshirdim deylarmi? Sud ko'rdi, sud ochildi. Mani nimamga qilib sud jarayoni ham bo'ldi 1 yil. 1 yildan ham oshiqroq. 8 oy u o'zini sudda anaqa ko'rsatma berdiki, men islolmayapman pul olganimni. Umuman men pul olganim yo'q. 7 million so'mgami qanaqadir qo'l qo'ydirildi, xolos etdi. Men katta pul olmaganman dedi. Alloh ming marta rozi bo'lsin Dadaxonova sudya. O'zlarining gaplariga ishonmay o'sha nimani Ikrom Ramzin Bahrom uchdi. Shu darajada yolg'on gapiryaptilarki, bir gapi ikkinchisiga to'g'ri kelmayapti-da sud jarayonida. Turib ketadilar, chidolmaydilar. Alloh rozi bo'lsin, bolalarim rohatini ko'rsinlar. O'sha xotin aytdilarki, aka, men hozir tashqariga chiqib, toza havodan nafas olib kelay. Hech bo'lmasa o'zingizni nima deb o'tganingizga ishonyapsizmi siz? Hozir nimalar deb tashadi sud? Sudda aytayotdiki, mendan so'rab kelgan Muqimiy teatridan. Men aytdimki, aktrisamidim men sendan so'rab boraman dedim. Qo'ysang-chi bo'lmagan gaplarni dedim. Xullas kalom, ular savol berdilar, men javob berdim. Endi hamma nimalar ochildi. Men aytdim, o'sha aktrisamanmi degandan keyin Dadaxonova chidab turolmadilar. Xo'p, qancha pul olgansan? O'sha bor, olgan pulingni ayt, deydi Kronovka. Oxiri o'sha isbotim, mahallam, qo'shnilarim bergan. O'sha pul berib turgan anaqa, menga guvoh bo'lgan odamlar ilojsizda u hozir endi. Videosi bor, yalinib yolvorgan. Nasibaxon, qarindosh bo'lib qolamiz siz bilan. Ozgina sabr qilib turing, beraman pullaringizni qaytaraman degan joylar sudga taqdim etdim, disk yozib. O'shalardan keyin men 10 ming dollar pul
o'tirganman, juda ham ilojsiz edim. Sudya o'shiga savol beribdilar yana. Sen hazır nazar aktrisa emas, nazoratchilikka olmoqchi edim dedi o'zi aytib berdi. Nazoratchiligini oilaga qanaqa degan savol berdilar. 300 ming so'm. 300 ming so'mga senga nazoratchilik so'rab kelgan odamga qana qilib sen 10 ming dollar qarz so'rayapsan? O'zing aqling yetayotgan anaqani aytgin deb shunaqa chidolmayaptilar-da sudya. Keyin oxiri aytayaptilarki, majbur edimman, bor ekan bunda pul. Men aytdim, senga to'liq bergan pulimdan boshqa pulim yo'q edi men. Uni ham notariusda olib bo'lgan eding. Men senga boshqa berayotgan pulim yo'q. Tanimasdan turib 300 ming oylik so'rab, sendan qana qilib 10 ming dollar pul beraman? O'sha gaplarni aytdim, xullas sud jarayoni bo'ldi, to'liq guvohlar, to'liq anaqalar bilan meni foydamga undirilish berildi. 8 oy uni sog'lom degan anaqasini kutdim, ekspertiza natijasini. 8 oy bir kun o'tishi qiyin o'sha jarayonda. Sog'lom deb topildi. Albatta, Muqimiy teatrining direktori odam, qancha moliyaviy hujjatlarga qo'l qo'yadigan odam qana qilib kasal bo'lib chiqadi u. Keyin sog'lom deb topilgandan keyin meni ana qiladigan eng yomon alam qiladigan narsa yana bir sudga bergan, kim ko'rgan uni menga noma'lum. Sog'lom deb topilib pul undirilishiga menga qaror chiqqandan keyin u pul ana qilishiga kasal deb yana ikkinchi marta nima qilgan uni? И qamoqdan ozod qilgan. Endi unga 168 uch aband adashmasam qo'llanildi. Firibgarlik. Firibgarlik и to'lash, pul ana qilish qamoqdan ozod bo'ldi, kasallik varaqasi yana nima qilingan, taqdim etilgan. Men shuncha kutib qancha-qancha ekspertiza xulosalariga bitta vrach ana xulosasi bo'lmaydi-da, o'zingiz ham bilasiz. O'nlab har bir nima bo'yicha xulosa beriladi o'tdi. Sog'lom chiqilgan odam yana ana qilib qamoqdan ozod bo'ldi, pulni umuman berishdi. Ana endi ko'ring natijani. Sen nimaga berding prokuraturaga? Men sen pulingni bermayman, bir tin umid qilma, boshlandi. Umuman berish anaqasi yo'q. Yana orada hukumatga olib bordim u odamni. Uyga yig'lab siqtab bordim. Bolalarimga rahmingiz kelsin, hech bo'lmasa ko'chaga qoldirdingiz meni, mana. Hokimiyatga men bilan bordi. Boshlang'ich menga prezident tomonidan berilgan kam ta'minlanganlar uchun uy ajratildi, ikki xonali. Boshlang'ichini to'lab bering, xudo insof bersin sizga. Qolganini bo'lib berasiz, mayli dedim. Shu to'xtamga keldim. Qarasam, umuman berish imkoniyati yo'q. Keyin qudasi ham kasal bo'ldi. Bansalga chiqdi, aytdilarki, keyin yaxshi gapirib olaylik, yomon gapirgan bilan bermaydi. Yalindim, yolvordim, yig'lab siqtadim, bering pulimni. Mayli, hech bo'lmasa boshlang'ich pul uy ajratildi, o'shani to'lab bering menga dedim. Anaqasini boshlang'ichini qolganini bo'lib bersangiz ham mayli dedim. Hokimiyatga bordi Rustam aka, uy joy bo'limi guvoh. Ularni onlariga bordi-da, bo'ldi mana shuni pul qarzman haqiqatda. Boshlang'ich to'lovini qilib beraman, uy ajratib beringlar. Keldi. Rustam akaga va'da berdilar, bir hafta kutasiz, dushanba kuni men olib kelib beraman, to'lab ketaman. Dushanba kelyapti, yo'q. 10 dushanba yo'q odam. To'lashdan nimaqa yo'q. Shu bilan boshlandi hammasi, bermaslik. Murojaat qilmagan joyim qolmadi men. Xotin-qizlar qo'mitasi raisi o'zi mendan bezor bo'lsa kerak. Prokuratura, bosh prokuratura. Endi sud bular anaqamagandan keyin undiruvga qaratildi. Yunusobod majburiy ijroda undiruv harakatlari olib borilyapti, lekin befoyda. Menga eng qiziq joyi buni propiska joyi Chirchiq tumanida Qibrayda. Lekin Chirchiq tumanida Karimov majburiy ijro boshlig'i Karimov edilar. Biz baravar billa borib o'sha propiskadagi joylaridan hamma mashina, qoramol, sigirlar hammasini xatlab kelgandik uy joydan. O'shalar advokati tomonidan yo'q qilindi. Bu bermaydigan holatda emas. Bu juda ham holatlari yaxshi. 3ta, 4ta uy bor men eshitishim bo'yicha. O'ziga yarasha imkoniyati bor. O'g'illari ham yaxshi joyda ishlaydi. Avvaliga o'g'illari sizlarga insof bersin, hech bo'lmasa otang bermayapti. Sizlar tushuninglar meni. Farzandlarim bilan ko'chadaman desam, Sayfuddin degan o'g'illari bor. Opa, agar sudda siz yutib chiqsangiz, haqiqatdan olsa, haqiqat chiqsa, men sizni pulingizni o'zim qilib beraman degan gapni gapirdi. O'sha gapni gapirgan bola, men o'shani gap bilan umidvor bo'lib yurdim yana. Mayli, otasi salom degan bo'lsa, farzandi bermoqchidir, xudodan qo'rqardi deb o'yladim. Lekin sud jarayonida umuman to'nini teskari kiyib oldi. Men seni hech qanaqa tanimayman,
Men senden pul olma gönme hiç kan. Ana adam, adam o gönmesi adam bir sürü türü oldu. Üyem yok buldu, işin çıkamadı. Prokuratura, boş prokuratura yan. Fakat çiflası özgürgen hat olama. Ündürülüde, organı çıkılvattı. Hat üyde, Uzbekistan'a borsam ben akılamam. Bir paketten artık hat bor. Lekin hiç kanaka ündürülden netice yok. Mana 2016 yil bergan bo'lsam, undan buyog'iga siz tasavvur qiling, ikki uyda puli yana ketdi-da, ijaraga turib bolalar bilan. Ijara oson emas, 300-400 dollar hozir. Shuna bog'lanib bilib bo'y ijarani so'rab ko'rsangiz ham shunaqa narxda. Nima uchun men bunga pul berib, yana men ijaraga turib, yana pul yo'qotib, mana shu alam qiladi-da odamga. Bu yolg'iz ayolligimni bildi. Mahallasiga ham bo'lganman. Domlaga ham borganman-da. Mayli bu nima tomonlama qonun tomonlama hech natijaga kela olmadim. Shuhrat aka deydi domlalarni o'sha mahallaga tegishli bo'lgan. Mahallasiga billa bordik domla bilan Shuhrat aka bilan. Shuhrat aka borib ozgina tushuntirishlar olib bordilar, lekin u odam kelmadi. Bizani oldimizga mahallaga chaqirtirdik-da, endi ular ham to'g'ridan-to'g'ri uylariga kirib bora olmadilar, bostirganday bo'lib. Menga aytdilar, men hech qanaqasiga bora olmayman. Mayli, mahallasiga siz bilan baravar boraman, qiynalibsiz. Men insonlik jihatdan ham ozgina bolalarni yig'ib aytib ko'raman. Lekin u odam mahallaga ham kelmadi, bolalarim bilan ham kelmadi. Mahallaga borib, sal tushuntiringlar, men bunaqa uch bola bilan nimaga qopdi, to'rt bola bilan deb mahallaga tushuntirgan bilan befoyda. Mahalla ham oxiri biz bilan bezor bo'lib qoldilar. Biz endi qo'limizdan nima yordam keladi dedilar. O'shaning uchun mana o'sha minus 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 bo'lib birinchi bergan videomga aytganimdek qarzga kirdim. Farzandlarim eng kattam nima kontraktda o'qirdi. U ham o'zi bo'lmaydi. Ijaraga turib ham kontrakt to'lab, o'zingiz ham bilasiz. Ular kiyim bor, kundalik xarajatlari bor o'zimiz. Xullas kalom. Umuman natija bo'lmadi, majbur bo'ldim ozodlikka murojaat qilishga. Endi bu prezidentimizga yetib borsa, mabodo umid qildimki, mabodo o'zimiz O'zbekiston prezidentiga yetib borsa, o'sha odamga bir qonuniy chora ko'ramikinlar, pullarim undiruv bo'larmikin degan maqsad bilan sizlarga murojaat qildim. Men O'zbekiston Respublikasi prezidentiga murojaat qilaman. Hurmatli Shavkat Miromonovich, men bir o'qituvchi sifatida, qolaversa fuqaro sifatida sizdan iltimos qilaman. Bilaman sizni bir og'iz gapingiz yoki shu qolostingizdagilarga beriladigan bir buyrug'ingiz yetarli deb o'ylayman. Mana shu firibgar Ikrom Ramziddin Bahromovichdan mani aldab olgan firibgarlik yo'li bilan olgan pullarimni qaytarishda amaliy yordam berishingizni so'rayman. Har bir gapingizda bilaman o'qituvchilarni ko'klarga ko'tarasiz, o'zimni himoya ostimda deysiz. Shu gaplaringizdan kelib chiqib sizga murojaatim, iltimosim, mana shu hozir tur farzandim bilan ozgina qiyinchilik ahvolidaman. Yordam berishingizni so'rayman. Moskvadagi faoliyatim mana shu kichkinagina mana shu do'konlarni do'konga targ'ulida ishlayman. Tovuq chiqib qoldi mana. Ko'ryapsiz, farzandlarim oliga borishga majburman. Bu yoqdan hujjatlarim ham nimasiga surog'i. O'shaning uchun janob prezidentimizga yetib borsa, pullarim undirishda amaliy ozgina yordam bo'lsa, men qaytib farzandlarim oldiga bormoqchiman. Hozircha faoliyatim mana shu do'konni ochishdan iborat yuritishdan keyin yo'qqa taomlar tayyorlaymiz. Ko'ringandek, o'zbek taomlari tayyorlayman. Odamlar kelmagan. Shuning uchun taomlar tayyorlamay turibmiz. Mana shu endi Ikrom Ramziddinga insof bersinmi, pullarimni shuncha mana ishlatib yurgani yetar, pullarimni qaytarib bersa nur ustida alo nur bo'lardi. Murojaatim o'sha uchun edi.